assalomu alaykum hurmatli o'rtoqlar uzoq yillik tajribaga ega bo'lgan ustozlar o'zimizni shogirdlar ukalarimiz bilan birgalikda jamoa bo'lib taxminan o'n ikki yarim mingdan ko'p usullarni sodda holatga keltirdik ya'ni o'sha şey, jangovar karate masalan taykvando moatay dzyudo ji djyutdso bularni hammasini yig'ishtirib ko'chada real hayotda inson himoyalanishi uchun ishlatsa bo'ladigan usullarni yig'dik bundan tashqari sport yo'nalishida ya'ni professional holatda ham foydalansa bo'ladigan usullarni alohida bir kategoriyaga joylashtirganmiz telegram botda ikki yuztadan ko'p videolar bor telegram botni narxi bir yillik yoki ikki yillik emas ya'ni doimiy bitta obunani sotib olasiz ikki yuz ming so'm turadi ya'ni har bitta video ming so'mdan aylanyapti bundan tashqari har oyda yana videolarni yangi yangi videolarni qo'yib joylab boraveramiz buyerdan qanaqa qilib foydalansa bo'ladi uskart hamda visa kartamizni nomerlari bor kim so'mda yoki ki, kim kimgadir masalan rublda yoki bo'lmasam dollarda to'lanadigan bo'lsa uskartga ikki yuz ming so'm to'lanadi viza kartga yigirma dollar to'lanadi ayollarga qizlarga ellik foiz chegirmasi bor o'shani e, to'laganingizdan keyin skrinshot qilib himoya adminga tashlab berasiz va sizga досtуp ochiladi telegram bu yerda himoya usullaridan tashqari ak nuqtalari to'g'risida ham ma'lumotlar video holatida keltirilgan bilasizlar internetda tiktokda instagramda qisqa qisqa videolarda o'sha bosh og'rig'ida yoki bo'lmasam boshqa holatlarda o'sha ikkita uchta nuqtalarni ko'rsatganmiz lekin bu boda har bir holat uchun o'n beshta yigirmata nuqtalarni batafsil aniq tiniq ko'rsatilgan va tushuntirilgan nafaqat sog'liq asrash uchun balki jangovar holatda ham nozik nuqtalar bor o'sha nuqtalarni ham to'g'risida hammasi kategoriya holatida ko'rsatilgan